Viloyat joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi tomonidan navbatdagi matbuot anjumani tashkil etildi. Matbuot anjumanida Samarqand viloyat joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi boshlig'i Bahodir Ne'matov ishlab chiqilgan manzilli dastur doirasida 2021 yilda viloyatdagi ko'p qavatli uylarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlar va joriy yilning birinchi choragida bu borada amalga oshirilgan ishlar bo'yicha ma'lumot berib o'tdi. Anjumanda 2020-2021 yillarda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish maqsadida rejalashtirilgan 127 ta o'rniga 158 ta ko'p xonadonli uylarda ta'mirlash ishlari yakuniga yetkazilganligi ta'kidlandi. 294 ta ko'p qavatli uyning 40 tasida 20.5000 kvadrat metr tom qismi mukammal, 6 ta uyning 750 kvadrat metr qismi joriy ta'mirdan chiqarilishi ko'zda tutilgan. 17 ta uyning ichki muhandislik tarmoqlari va kommunikatsiyalari, 9 ta uyning fasad qismi irrigatsiya tizimi qayta ta'mirlanadi. 23 ta bolalar maydonchasi qurish, 6 ta uyga temir eshiklar o'rnatish, 31000 kvadrat metr yo'laklarni tartibga keltirish hamda 177 ta tashqi yoritish moslamalarini ta'mirlash rejalashtirilganligi qayd etib o'tildi. 2021 yilda bolalar maydonchasi qurish, irrigatsiya tarmoqlarini qurish hamda trotuar kirish yo'laklarini ta'mirlash maqsadida byudjetdan 4.6 milliard so'm mablag' ajratilgan bo'lib, bugungi kunda mana shu chorak davomida barcha tegishli bo'lgan hujjatlar, manzillar belgilab olindi. Bu manzillar asosan belgilab olishimizning sababi bu shu kelib tushgan murojaatlardan, mana shu aholimizni qiynayotgan muammolardan kelib chiqqan holda bizlar joyiga chiqib o'rganib, mana shu qaysi hududda bolalar maydonchasi kerak bo'lsa, qaysi hududda irrigatsiya tarmoqlari yo'q bo'lsa, trotuarlar bo'lmagan yoki nosoz holda kelgan trotuarlarni qayta ta'mirlash uchun rejalashtirib oldik. Bu yilga bizlar 40 ta liftimizni 7.6 milliard so'm mablag' ajratilgan bo'lib, ularni mana shu yangisiga almashtirishni rejalashtirib olganmizlar. O'tgan 2 yil davomida 76 tasi yangisiga almashtirilgan edi. Qolgan masalan bugungi kungacha hozir eski qolgan liflarimizdan 157 liflarimiz mavjud bo'lib, ularni yangisiga almashtirish uchun 2021-2024 yillarda bizlar rejalashtirib olganmizlar. Joriy yil Samarqand shahridagi RK1 markaziy qozonxonasi Elit Grant mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan rekonstruksiya va modernizatsiya qilish belgilangan bo'lib, ish reja asosida davom etmoqda. Mavsum boshlanganiga qadar manzilli dastur asosida Samarqand shahrida barcha qozonxonalar joriy va mukammal ta'mirlanadi, deydi viloyat uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi boshlig'i Bahodir Ne'matov. Anjumanda ko'p qavatli uylarning yerto'lalarini ta'mirlash, liftlarning bir maromda ishlashi, shuningdek ichimlik suv ta'minotini ko'p qavatli uylarda yanada yaxshilash borasida ommaviy axborot vositalari xodimlarining savollariga mutasaddilar atroflicha javob berishdi.